Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana uzum, bega oyim, oshxona jihozlari, hamma narsalar optim. Hamma narsalar bor mana. Uzum sentrida joylashgan. Dag'i mana Mardikor bozorida oldida. Parfumeriya do'kon yonida mana hamma narsalar bor. Ichini ko'ramiz. Optim oshxona jihozlari, hamma narsalar bor. Kimga nima kerak bo'lsa. Kelib ko'rib olaverasizlar. Tifallar, har xillar bor. Mana har xil sovg'alar mana. Bayram sovg'alar bor. Nimani xohlasangiz shuni beraman. Optim jihozlar hamma. Qozonlar mana kukumarani har xil turidan bor mana. Gaz plitkalar, qozon, utiklar mana. Optim do'kon bu.